Assalomu alaykum, assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Biz Bishkek So'xli qo'y bozoridamiz. O'ta gigant savdolar beringlar, javobini. O'ta gigant ay, mashalloh. Qo'ylar ko'ringlar, o'ta go'zallar. Qo'y quloqni qaranglar. O'ta zo'rlar. Bunlar azizlarim o'ta cho'tki, o'ta gigant qo'ylar. Bozorda nomer 1. Telefonni teskari qilsam, sal haligiroq ko'rinadi. Hammasi o'ta zo'rlar. Boyaga nechi puldan so'rayapsiz bular? 4000. 4000 so'm dollar. Bilem kattalari. Liniyasi qanday bo'ladi? Bu Vavaныч, bu Tayson. Qaysi? Hammasi bo'g'oz. Bo'g'oz. Garantiya. Mana hurmatli obunachilar, mana yelinlari ham o'ta zo'rlar ekan qo'ylar. O'ta gigant ekan qo'ylar arziydi. Hurmatli obunachilar, qo'ylar ko'ringlar. O'ta yuzlar oqidan bor, o'ta красавчик. Zo'rlar. Kimga qanaqasi bo'lsa, kerak bo'lsa aytaverasizlar. Shu tomondan olib borib beramiz. Boya hurmatli obunachilar, mana afg'onlar bor-u, afg'onning toza qonlilaridan ekan. Зуба сколько? Или 4, 6, да? 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6 ekan hurmatli obunachilar. 80 ming. 80 ming so'mni so'rashadi. Hammasi bo'g'ozda. Bo'g'oz garantiya. Mana hurmatli obunachilar. Окончательный bahasi qanchadan? Bahas bo'ldi? Штуками же оптом. Оптом. Оптом 75. Opchum 75. Mana opchum 75 mingdan ekan. Xo'sh, hurmatli obunachilar, biz bu yerda 1000 so'mini biz 138 ming ko'paytirib bo'laverasizlar. 10 mingi 1 million 380 ming hurmatli obunachilar. O'ta gigant ekan bor, haqiqiy toza afg'onlardan so'raganlar. Mana shu qo'ylar topshirdi. Udorlar ekan. Mana qo'ylarni olib boqsangiz, arziydi. Rahmat boya. Hurmatli obunachilar, mana o'ta zo'rlaridan so'raganlarga. Qo'zi hali. Liniya qanday? Quloqni ko'ringlar, quloq. 82 deydi. Quloq necha? 21? 19. 19. Plus. Plus 19 plus. Mana hurmatli obunachilar, voy mashalloh. Na чистота. Bunisi qanday liniya? Bu liniyasini bilmayman bu. Alın. Bu alın. Rahmat boy aka. Mana hurmatli obunachilar, Qo'chqor shu. Babam priyamli bolasi ekan hurmatli obunachilar. Liniyasi qanday bularda? Бабаныч, пол. Bobonish polni. Ikki tish qo'zi. Qo'chqor bor. Yo'q, qo'ylar hammasi 2 ikki tish. tishdan 6 tishgacha. Ikki tishdan Yosh olti qo'ylar. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishlari mumkin. Qo'ylar bor-u. Qo'y ko'p, lekin qimmat hurmatli obunachilar. Zo'rlaridan boqaman deganlarga bor-u. Круг 60 dan. Yerda Круг 3 qo'y 60. bor. Qolgan. 60 ming so'mdan so'ralyapti ekan. Qo'chqor o'zi qancha qo'chqor? Qo'chqor o'zi 100. 100, 100 ming so'm. Mana hurmatli 2 obunachilar. tishdan 6 tishgacha. Bo'ylari 85 dan 95 gacha. Boy aka rahmat. Quloqlari 18. Hurmatli obunachilar, mana qo'y bor-u. Boqsangiz o'rnini boqing, quloq tashlashlari ham ko'rasiz, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa qo'ylar bor, o'ta zo'r ekan. Tozasini degan zo'r ekan. Bunda razrezar o'ta cho'tka ekan. 12 qo'chqor ekan. Qo'chqorlar quloqlarni ko'ring, hurmatli obunachilar. Quloqlar ikkalasi ham. Urg'ochi qancha so'rayapsiz, boy aka? 3,5 ming dollar so'rashyapti. Liniyasi qanday? Liniyasi emi? Blondin. Blondin liniya. Дегенин линия Qo'chqorning liniyasi 4 oylik qo'zi. 4 oylik qo'zi. 180 ming so'm bu bo'lsa endi Pegasning bolasi. 2000 dollar oshiqroq. Pegasning bolasi. Bunisi ikkalasi bitta. Yo'q, bu degan 80 ming bola qizi. 80 ming 80 bolasi. bolasi. Hurmatli obunachilar, ikkalasi ham qo'chqor. Qo'chqorlar ko'ringlar. Voy mashalloh. Havas qilganlar bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lsa esdan chiqmasin. Tavsiya qilib qolamiz. Если nima bo'lsa O'zbekistonga, O'zbekiston telefon qilsa WhatsApp bor. Nomeringizni aytasizmi? 0509 0509 44 44. 78 26. 78 26. Hurmatli obunachilar, nabodini kimda kim akani bog'lansalaring, kelishib qolsalar ham o'tkazib berilaveradi. O'zim o'tkazib beraveraman. Birga olib ketaveraman. Endi masalan aqchani sanab olsangiz. Mana kimga ma'qul bo'lsa yozaverasiz. Lekin qo'ylar arziydi. Zo'ridan boqinglar. Gigant sovliqlar ekan bari. Quloqlari ko'ringlar, quloqlar. Quloq 20 plus shekilli. 20 плюс. 20 plus, ikkosi ham. Tishlari 2 tish, 4 tish. Эки тууган койлор алты тиш болот. 6 tishga. Rosa. Mana hurmatli obunachilar, dumbaraz rejim o'ta cho'tkilardan so'raganlarga bor. Toza qo'ylar, zo'rlar ekan bor. Voy mashallah. Bu qo'chqor kimmi qo'chqor? Ha, sizniki. Bu liniyasi qanday? Titanikniki. Voy mashallah. Necha oylik? 6 ай. 6 oy. Voy mashallah. Qo'chqor tashlab qo'ysangiz foyda qilib ketadi. Mana hurmatli obunachilar. Qo'chqorni o'zi qancha deyapsiz? 90 ming so'm. 1000 dollar ekan. Urg'ochilarchi? Bu ekan. Ургоочулар экөө 700. 700. 350. 350. Mana kimga ma'qul bo'lsa, narsalarni xudo xohlasa, qo'ylar o'ta gigant, bo'ylari 95 avarigilar bu qo'ylar. Katta qo'ylar ekan. Bozor oldi qo'ylarni video qilyapti. Qo'yni qimmat, qimmat deysizlar, baydan arzon emas. Boyaga rahmat. Hurmatli obunachilar, mana hammasi urg'ochi ekan. Quloq tashuvchilarni ko'rib mana turishim. Voy mashalloh. Hammasi bir xil qo'ylar bor. Standart. Standart deyilgan. Mana shuni ko'raman, qo'chqor. Boyaga bular yosh oyligi 4 6 oy. 6 oy 4. Ha, 4 6 7 oylik hurmatli obunachi. Narx qanday? Qo'chqor Кулак 19. 19 19 20. Mollar oshiqroq. Mollar oshiqroq. 19 20. Narx qanday bo'ladi? Общий ga и yakka yakka. Ha, ular quloq o'zi aytib tur, buniki 20dan аш. yo 21 chiqadi. Narx qanday bo'ladi? Баалары оптом 1,5 миңден. Оптом 1,5 ming dollardan hurmatli obunachilar mana. 8 баш. 8 bosh. Если O'zbekistondan so'rashsa, Бираз скидка болот. Ha, скидка bo'ladi, общий bir joyda. Доставка sini keladigan bo'lsa, aytsangiz, men kelishtirib, hali o'zi nima qilib beraveraman, behijolat, xudo xohlasa. Qo'li o'tib tursa bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana. Telefon nomeri oldirasizmi? 779. 779. 89. 89. 77. 77. 77. 77. Hurmatli obunachilar, mana. Сокулук толук. So'qliq. Bishkek So'qliq qo'y bozori. Kimga ma'qul bo'lsa, akaga WhatsAppdan chalaverasizlar, WhatsApp. Rahmat boy aka. Hurmatli obunachilar, mana shu qo'y. 7 ming. Olinibdi. Liniyasi qanday ekan boy aka? Чоң экен бирок. Akmet o'ta cho'ng ekan. Бой 90 канча? 97 chiqdimi? Еще дагы чыгат. 97 chiqdimi bo'yi? Өткөндө 89 болот. Hurmatli obunachilar, mana shu qo'y olinibdi. 79. Sotiladi. А, Juda ko'p video tortmadi hurmatli obunachilar. Voy aka, rahmat. Qo'chqorlarni, sovliqlar, o'tig'dorlar so'raganlar xohlasa qilib beramiz. Bugungi ko'p video qilmadi hurmatli obunachilar. Bor yo'g'i shu. Videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.